Bu videoda sizlar bilan yurak tonlari haqida gaplashamiz. Demak, yurak tonlari qachon hosil bo'ladi? Yurak tonlari yurak sikli davomida yurakdan qonning oqib o'tishi, ya'ni yurak klapanlarining ochilib yopilishi hisobiga hosil bo'ladi. Demak, yurak tonlari haqida gaplashishimizdan oldin keling yurak anatomiyasini takrorlab olamiz. Demak, bu yerda yurak anatomiyasi tasvirlangan, ko'rishimiz mumkin. Inferior vena cava, bu yerda superior vena cava, bu yerda aorta va pulmonary arteriyalar tasvirlangan. Bundan tashqari ko'rishimiz mumkin, bu yerda right atrium, ya'ni o'ng bo'lmacha va left atrium, ya'ni chap bo'lmacha tasvirlangan va mos ravishda right ventricle, ya'ni o'ng qorincha va left ventricular, ya'ni chap qorinchalar tasvirlangan. Demak, endi aynan mana shu bo'lmacha va qorinchalarni bilamiz. Klapanlar ajratib turadi. Demak, o'ng bo'lmacha bilan o'ng qorinchani o'rtasida trikuspidal klapan, ya'ni 3 tabaqali klapan joylashgan bo'ladi. Trikuspidal klapan. Chap bo'lmacha bilan chap qorincha o'rtasida esa mitral klapan, ya'ni 2 tabaqali klapanlar joylashgan bo'ladi. Yaxshi. Va qorinchalar va aorta bilan pulmonary artery o'rtasida esa yarim oysimon klapanlar joylashgan bo'ladi. Ya'ni yarim oysimon degani bu semilunar valve deyiladi, ya'ni semilunar klapanlar xuddi cho'ntakka o'xshab joylashgan bo'ladi. Ya'ni ular faqat bir tomonga ochiladi. Eslab oldik. Endi keling yurak tonlari haqida gaplashamiz. Demak, bizda S1, S2, S3 va S4 tonlar bor ekan. Bularning orasida S1 va S2 tonlar bular normada hosil bo'ladigan tonlar hisoblanadi. Ya'ni bular normada ham mavjud. Agar S1, S2 ni eshitadigan bo'lsak, biz uni patologiya demaymiz, norma deymiz. S3 ham norma bo'lishi mumkin ba'zi bir holatlarda, lekin patologiya asosan. Lekin norma ham bo'lishi mumkin S3 ham. S4 bo'lsa, u har doim patologiyada eshitiladi. S4 ni eshitdikmi, demak u patologiya. Yaxshi, keling endi ularning har biriga to'xtalib o'tsak. S1 ton qachon hosil bo'ladi desak, S1 ton aynan mana shu bo'lmacha va qorinchalar orasida joylashgan klapanlarning yopilishi hisobiga hosil bo'ladi. Ya'ni mitral klapan va trikuspidal klapanlarning yopilishi hisobiga hosil bo'ladi. Keling uni yozib qo'yaman. Demak, S1 mitral va trikuspid klapanlar, ya'ni valve degani ingliz tilida, demak klapan yopilishi vaqtida S1 tonni eshitishimiz mumkin ekan. Ya'ni mana bu klapanlar yopildi va bizda vibratsiya hosil bo'ldi. Bu ton S1 ton deyiladi. Yozib qo'yaman. S1 S1. Yaxshi. Qayerda yaxshi eshitiladi deydigan bo'lsak, demak, eshitish nuqtasi bu mitral area hisoblanadi. Mitral area. Yaxshi. S1 ton tushunarli. Keling endi S2 ton haqida gaplashamiz. S2 ton aynan mana bu yurak qorinchalari va aorta bilan pulmonary artery o'rtasida biz aytdik, yarim oysimon, ya'ni semilunar valvlar joylashgan bo'ladi dedik. Aynan mana shu klapanlarning yopilishi hisobiga, demak, S2 ton hosil bo'ladi. Buni ham yozib qo'yaman. Demak, S2 ton hosil bo'lishi aortik va pulmonary klapanlarning yopilishi hisobiga hosil bo'ladi. Mana bu yerga S2 deb yozib qo'ysak bo'ladi. Yaxshi, buni ham tushundik. Endi qayerda yaxshiroq eshitiladi deydigan bo'lsak, yaxshiroq eshitish nuqtasi, demak, left upper sternal border. Ya'ni mana bu yerni sternum deydigan bo'lsak, mana shu sternumning chap yuqori qismida, mana bu yerda, demak, yaxshiroq eshitilar ekan. S2 ton. S2 ton bu aynan mana shu aortik va pulmonary klapanlarning yopilishi hisobiga hosil bo'ladi. E'tibor beramiz, yopilishi, ochilishi emas, yopilishi hisobiga hosil bo'ladi. Va bu ikkisi norma hisoblanadi. Normada ham eshitiladi. Keling endi S3 haqida gaplashamiz. S3 tonimiz asosan erta diastola vaqtida eshitiladi. Ya'ni mana bu qorinchalarni
tezlik bilan qon bilan to'lish vaqtida S3 tonni eshitishimiz mumkin. Ya'ni mana bu yerdagi qonning qorinchaga tushgan vaqtida va qorincha qon bilan to'layotgan vaqtida biz S3 tonni eshitishimiz mumkin ekan. Rapid yozib qo'yaman. Rapid ventricular filling deb yozib qo'yaman. Demak, rapid degani bu tezlik bilan, ventricular bu qorinchalar, filling to'lishi, ya'ni tezlik bilan qorinchalarning to'lishi hisobiga erta diastole vaqtida, ya'ni mana bu mitral klapan ochilib, undan qon qorinchaga tushayotgan vaqtida, demak S3 tonni eshitishimiz mumkin ekan. Mana bu yerga S3 deb yozib qo'yaman. Yaxshi. Endi qachon normada eshitishimiz mumkin? Demak, yozib qo'yaman. Normani biz eshitishimiz mumkin, masalan, pregnant bo'lsa, pregnant woman'da nima uchun biz normada eshitamiz? Chunki pregnant woman'da nima oshadi? Preload oshadi. Preload nima edi? Bu yurakka kelayotgan qon hajmining oshishi. Qanchalik ko'p qon keladigan bo'lsa, mana bu bo'lmachaga, shunchalik ko'p qon qorinchaga tushadi va qanchalik ko'p qon tushsa, shunchalik demak tezlik bilan to'ladi va S3 tonni eshitish ko'rsatkichi oshadi bizda. Demak, pregnant woman'da bo'lishi mumkin yoki in children deb qo'yaman, children. Bolalarda ham bu norma hisoblanadi. Mana shuni demak eshitishimiz mumkin. Patologiyani esa keyinroq gaplashamiz. Yaxshi, keling endi S4 haqida gaplashamiz. S4 tonimiz mana bu bo'lmachalarni bosimi oshib ketgan vaqtida S4 eshitiladi. Bu nima degani? Agarda mana bu left ventriculda gipertrofiya bo'lgan bo'lishi mumkin, gipertrofiya bo'lgan va compliance, ya'ni uning sig'uvchanligi, qon bilan to'lish xususiyati kamayib qolgan. Unda joy kam qoldi left ventriculumda. Joy kam bo'lgandan keyin mana bu atriumdagi qon ventrikulga tushishga qiynaladi va bunda bosim oshib ketadi, to'g'rimi? Bunda qon ko'payib ketadi va bosim oshib ketadi bo'lmachada. Natijada bo'lmacha endi kuch bilan mana bu bo'lmachani qisqartirishga harakat qiladi. Aynan mana shu vaqtda, bosim oshib ketgan vaqtida bo'lmachani kuch bilan qonni haydash vaqtida, demak qaysi eshitiladi? S4 tonni eshitishimiz mumkin. Atrial kick deyiladi bu, atrial kick. Yozib qo'yaman buni ham. Atrial kick. Ya'ni bu kuchangan holatda demak qonni qorinchaga haydashga harakat qilyapti left atrium va S4 ton hosil bo'ladi bizada. Assotsiatsiya bo'ladi bizada. Demak, nima bilan? Ventricular hypertrophy. Ya'ni ventrikulyar gipertrofiya bo'lganda, qorinchalar gipertrofiyasi bo'lgan vaqtida, demak bizda ko'proq eshitilar ekan S4 ton. Demak, tonlarni tushunib oldik. S1 ton va S2 ton normada ham eshitiladi. S3 ton normada ham, demak patologiyada ham bo'lishi mumkin. S4 ton esa faqat patologiya. Bunda chizib qo'yaman. Norm. Bunga plus minus qo'yib qo'yaman. Bu esa only in pathology deb qo'yaman. Ya'ni patologiyada, faqat patologiyada S4 ton hosil bo'ladi. Yurak tonlarini esa ularning intensivligi, balandligi, qayerda joylashganligi, qayerda eshitilayotganligi, yurak siklidagi sifati, vaqti bilan ham tavsiflash mumkin. Buni keyinchalik patologiyada ko'rib chiqamiz.